Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Marotda kuzatib borayotganlar. Hozir mana yana bitta obyektimiz, kvartira Toshkent City'de remontlardan chiqib tayyor bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek, hozir videomizni qilib beramiz to'liq. Xo'p, bu kvartiramiz 95 kvadrat, 4-chi qavatda joylashgan. Kvartiramız, bana bu hazır kurtulun haneli bu zal. Bu zalımız ana televizörü koy verildi. Bana işte televizörü koy verildi. Kendi mehki mebilen koy verildi. Hop bana bu zalımız adam bana şuna çıralı bir video var. Balkondan video bana kurtulun ileri. Hop bu zal. Şimdi hozir oshxonani ko'rsatamiz. Keyin bu kiruvish mana kiruvishda prixoshkada ko'rib turganingizdek shkaflari qo'yilgan, oynalari bilan mana juda chiroyli. Xo'p, endi bu yerda mana kiruvishimizda to'g'ri oshxonamiz. Oshxonamizda ham mana jihozlari bilan ko'rib turganingizdek jihozlari qo'yilgan, jihozlari bilan tayyor. Xo'p, mana bu oshxonamiz bo'ldi. Endi hozir mana balkonni ko'rsatib o'tamiz bo'lsa. Hop, mana balkondan bu vida, bu yoq ko'rayotganingizlar chap tarafda Navoiy ko'chadagi novostroykalar. Hop, keyin bunaqasiga mana vida va shundoq balkondan mana o'ng tarafi park, mana park vida, City Park, Toshkent City Park vida. Shundoq. Bu oshxonadagi vida edi. Hop, endi boshqa xonalarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Ha. Keyin bu yerda oshxonamizdan kelgan bitta detskaya bolalar uchun bolalarning xonasi mana. Bu yerda. Va bolalarning xonasini ro'parasida sanuzel bo'ldi. Sanuzel bu yerda mana. Unitas, vanna va umuvannik. Evet, oynalar bilan. Kralı ham qo'yilgan bo'ldi. Hop, va keyin bu yerda rodiyetskaya spalni bo'ldi, bu ko'rib turganingizdek. Kirish tomoni qotdi oynalari bilan. Bu mana rodiyetskaya spalni bu. Va bu yerda spalning ichida sanuzel bilan bo'ldi, bu yerda o'zining umumiy dush va mana unitazlari bilan. Keyin bu yerda unaqa shkaflar qo'yilgan. Mana shkaflar to'pda tayyor, shundoq tayyor qilib qo'yilgan. Xo'p, shundoq kiyimlarni olib kelib yashavorsa bo'ladi. Xo'p, bu kvartiramizning narxi 225 000 deyilyapti. Telefon qilasizlar 90 806 40 40. Real Estate Marotda.